Хамма трейдерлар билишади. Тренд бу трейдерлар дости, тўғрими? Foydamizni oshirishimiz uchun va xatarlarni kamaytirishimiz uchun kuchli tendensiya yo'nalishi bo'yicha ishlashimiz kerak. Ammo savol, qayerdan bilamiz bu tendensiya yuqorigami yoki pastgami va asosiysi uni kuchini. Bunda bizga bitta yordamchi indikator kerak bo'ladi. Qanaqa indikator u desiz? Buni videoni oxirigacha diqqat bilan ko'rsangiz, hammasini bilib olasiz. Bizani har bitta videomizda qo'llab-quvvatlab, erinmasdan videolarimizni Instagram storieslarida, Telegram gruppalarida yaqinlari bilan bo'lishayotgan do'stlarimizga katta rahmat. Bu yaxshiliklarni unutmaymiz. Joningiz omon bo'lsin. Hammaga salom internet sizlar bilan Dado. Bugungi videoda siz ADX indikatori nima? Indikator nimalardan tashkil topgan? Indikatorning asosiy sirlari haqida juda ham qimmatli ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Average Directional Movement Index o'rtacha yo'nalishli harakat indeksi, xullas oddiy qilib ADX indikatori. Birinchidan bu indikator yaratuvchisi kim? ADX indikatorini yaratuvchisi Wells Wilder 1978-yilda New Concepts in Technical Trading Systems o'zbekchaga tarjima qilinganda texnik savdo tizimimizdagi yangi tushunchalar nomli kitobida ma'lumot berib o'tgan. Lekin bizga kelgan zamonaviy ko'rinishiga o'z hissalarini uje hozirgi texnik analitiklar qo'shishgan. Ikkinchidan, nimaga u trading dunyosini istalgan yo'nalishida bir xil foydali? Sabab, birinchidan ADX indikatori trendning kuchliligi yoki kuchsizligini o'lchash xususiyatiga ega. Ikkinchidan, bu indikator trendning yo'nalishini aniqlash xususiyatiga ega. Osonroq qilib tushuntiradigan bo'lsak, bu indikator narx yo'nalishini ham bozorda qaysi taraf kuchi ustun ekanligini ko'rsatib turadi. Demak, bu indikator yordamida biz ham yuqoriga, ham pastga sdelkalarimizni ochishimiz uchun qulay nuqtalarni belgilashimiz mumkin. Shuning uchun ham xohlagan trader bu indikatorni o'zini foydasiga ishlatishi mumkin. Uchinchidan, qattan olaman bu indikatorni deyotgan bo'lsangiz, panikaga tushmaymiz, yordamga TradingView sayti keladi. Bu hech qanaqa reklama emas. Birinchidan, sayt realni rabochiy bo'lgani uchun ham tavsiya qilaman. Ikkinchidan, telefonimizda ham, kompyuterimizda ham deyarli bir xil ishlaydi. Shuning uchun ham hamma joyda bu yordamchi yoningizda yuradi. Birinchi qiladigan ishimiz grafiki yoki chart tugmasidagi jonli grafiklarga o'tamiz. Ikkinchi qiladigan ishimiz indikatorlar tugmasini bosib, qidiruv nuqtasidan Average Directional Movement Index deb to'liq yozishimiz kerak. Ay, hazil. ADX deb yozsangiz, o'zi mana-man chiqib keladi. Keyin ADX and DI deganini tanlaymiz. Bu muhim. Xochim olasiz nimaganligini. Aytgancha, yulduzchani bosib, indikator tanlanganlar qatoriga qo'shib qo'ying. O'zingizga qulay bo'ladi, keyin qidirib yurmaysiz. Uchinchi qiladigan ishimiz hammaga taalluqli emas. Faqat kim TradingView'ni menga o'xshab tungi temasidan foydalansa, nastroykasidan bitta to'g'rilaydigan narsamiz bu Uriven degan yozuvini yonidagi palitradan oq rangi tanlab qo'yamiz. Xo'p, buni ham tushuntiraman nimaga kerakligini. Indikator nimalardan tashkil topgan? ADX indikatori trendning mavjudligini yoki yo'qligini, uning yo'nalishini va kuchini aniqlash uchun ishlatiladi. Aniqroq qilib, bo'laylab tushuntiradigan bo'lsam, trend yo'nalishini bizga plus DI va minus DI chiziqlari ko'rsatadi. Trend kuchliligini indikatorni aynan ADX chizig'i ko'rsatadi. Hozir ularni qanday ajratishni tushunasiz. TradingView ga qaytamiz. Indikator nastroykasida stil tugmasini bossak, bizga shundoq plus DI chizig'i yashil rangda, ya'ni bu chiziq buqalani tasvirlaydi. Minus DI chizig'i qizil rangda, ya'ni bu chiziq ayiqlarni tasvirlaydi. ADX chizig'i binafsha rang. ADX trendning mavjudligini yoki yo'qligini tasvirlaydi. Uriven chizig'i boya o'zgartirgan rangimizda turibdi, ya'ni oq rangda. Uni xususiyatini alohida tushuntiraman. Xullas, bilishimiz kerak bo'lgan asosiy narsa plus DI va minus DI ning bir-biriga nisbatan joylashishi. Buqa yoki ayiq tendensiyasining mavjudligini ko'rsatishi mumkin. Agar plus DI minus DI dan yuqorida bo'lsa, ya'ni yashil chiziq qizilidan yuqorida bo'lsa, u holda bozorda buqalarning kayfiyati yaxshiligini bildiradi va narx o'sishiga signal beradi. Agar minus DI plus DI dan yuqori bo'lsa, ya'ni qizil chiziq yashil chiziqdan yuqorida bo'lsa, bu holda bozorda ayiqlarning kayfiyati yaxshiligini bildiradi va narx pasayishiga signal beradi. Ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan asosiy narsa bu ADX chizig'i, boya oqqa bo'yagan Uriven chizig'imizdan
yuqori yoki pastligiga qarang. Bu indikator siri ham shunda. Bozorni kim boshqaryapti? Bug'ala yoki ayiqla? Buni plus DI va minus DI ko'rsatadi. Ularni kuchini bo'lsa, ADX chizig'i ko'rsatadi. Xullas, qiynalmasligingiz uchun oddiy qilib tushuntiraman. ADX 20 va 30 darajasida bo'lsa, bu trend boshlanayotganligini bildiradi. ADX 30 va 40 darajalarida bo'lsa, bu kuchli trend haqida darak beradi. ADX 50 darajasida bo'lsa, bu ko'pincha trendni kuchayib pasayishi haqida darak beradi. Sizda bo'lsa, bug'ala va ayiqlarning kayfiyati yo'qligini indikatorni plus DI va minus DI chiziqlarini orasidagi masofani qisqarishidan bilishimiz mumkin. Ya'ni yashil va qizil chiziqlar orasidagi masofa qisqarayotganini ko'rdingizmi? Demak, bu narx consolidation holatida, ya'ni narx yonmachi harakatlanayotganini bildiradi. Indikator nastroykasida argumenti degan joy qolib ketdi-ku, desiz, maslahat nastroykalarni standart qildirganingiz ma'qul. Tag'in o'zingiz bilasiz. Xullas, indikator sizga sovg'a, nastroykalari bilan birga. Shunga grafikka qo'yamiz-da, bu indikator intuitiv uje bitta qarashimizda qatta nima bo'layotganini tushunmagunimizgacha qaytarishda davom etamiz. Qaysi biri nimaga javob berishi va qanday ishlash haqida men sizga tushuntirdim. Dalshi uje faqat o'zingizdan. Nariyadagi info tsiganlar, ke, menga pul bergan, men senga o'rgataman deysa, pulingizni shunday yugurib olib bermasdan, o'tiringda xayolingizni yig'ib, ishingizni boshlang. Pulingizni oshib-toshib ketayotgan bo'lsa, hozirgi muqaddas das oyda xayr-ihson qiling. Foydasi ko'proq bo'ladi jigaram. Infotsiganlar haqida ikki og'iz gap, xo'pmi? Bunda o'ylasangiz-chi, odam hech zamon shokolad zavodida ishlab turib, sizga yo'l ko'rsatib o'rgan uchun yana sizdan shokolad so'raydimi? G'alat emasmi? Zavodda yeyotgan shokolad yetmayaptimi? Kim qanday uchun siz shunda? Joni zamon bo'lsa, sizlar bilan dado bo'ldi. Capitão de areia, capitão de areia.